بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، وسلم اللهم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الله تعالى دم مدد سورة بس تفسير درس مزد دوام الترامز بو درس مزد إن شاء الله فتح سورة ستن باشلب الله تعالى دم مدد سورة بس قرآن همى سنة تفسيرنا قلش كرشمز إن شاء الله الله تعالى شنجة يتكسن قرآن معنالارنا أرغانب حياتك تطبيق لدغن خالص مؤمنلردن قلسن همى مزد. Kecha darsimizda biz Fotiha surasini ma'nolarini o'rgangan edik. Qisqacha Fotiha surasi Ummul Kitob deyilgan, ya'ni butun Qur'onni xulosasi desa bo'ladi. Qur'onni xulosasi. Qur'onda o'z ichiga olgan ma'nolarni hammasini Fotiha surasi o'zini ichiga jamlagan. Asosan bunda Alloh va Rob va Rahmanur Rahim ismlari bilan boshlandi va butun Alloh subhanahu va taoloning hamma ismlari mana shu 3 ta ismni ostiga kirishligini aytdik. Va Fotiha surasi tavhidni 3 navoga ham dalolat qiladi. Tavhidul uluhiyaga, tavhidul rububiyya, tavhidul asma'i va sifatga. Tavhidul uluhiyaga iyyaka na'budu misol bo'ladi. Tavhidul rububiyyaga iyyaka nasta'in, tavhidul asma'i va sifatga Alloh subhanahu va taoloning rahmati, Alloh taolodan Allohning ism sifatlari bilan duo qilishlik va surada Alloh ismi, Rob ismi, Rahmanur Rahim va Malik ismlari kelganligi, ya'ni butun hamma ma'nolarni o'z ichiga oladi va o'zidan bu sura risolatni o'z ichiga oladi. Risolatni, chunki bir qancha vajihlar bilan buni inshaalloh boshqa bir majlislarda balkim gapirarmiz. Bu mavzu cho'zilib ketadi, bu haqda gapirsak umuman olganda bu sura o'zini ichiga risolat ma'nosini ham o'z ichiga oladi. Masalan, bitta misol Alloh taoloning Rahmon ismidan. Alloh subhanahu va taolo Rahmon degani Rahmon, Rahmanur Rahim. Rahmon bo'lgandan keyin Alloh taolo odamlarga o'zini rahmati bilan payg'ambar yubormay qo'ymaydi. Alloh rahmati bilan bizni shunchalik ne'matini berdi. Biz bilgan, bilmagan qancha ne'matlarimizni berdi Alloh taolo. Hech kim Alloh taolodan meni mana bunday qilib ber deb so'ragan emas. Ba'zi narsalarni so'raymiz Allohdan. Masalan, pul so'raysiz, Allohdan uy so'raysiz. Yoki uylanmaganlar xotin so'raydi masalan Allohdan, esiga kelib qolgan narsa, o'zini muhtojman deb o'ylagan narsasini so'raydi. Lekin inson bir qancha narsalar borki, inson bilmaydi uni. So'rashni ham bilmaydi. Alloh taolo shunchalik berib qo'yganki, inson uni bilmaydi. Masalan, oddiy quyoshdan keladigan ultra binafsha nurlarini azon qoplami bor qaytarib qoladi deyishadi. Endi kim qilgan o'sha narsani? Kimda esiga keladi shu keladigan zararlar? Quyoshning nurlari o'tib ketmasin-da, shunda filtrlanib o'tsin. Yoki masalan, quyoshning masalan ne'matini oling, kunduzning ne'matini oling, qorong'ulikning ne'matini oling. Bu kecha kunduzni almashligi, fasllar almashligi, yomg'irlar yog'ishligi. Buni gapirsangiz tugamaydi. Bular hammasi Alloh taoloning rahmatidan. Shuncha narsani qilib bergan zot, insonni yaratib, insonga rizq berib, shuncha narsa bergan zot payg'ambar yubormay qo'yadimi? Albatta, odamlarga payg'ambar yubordi. Mana bu risolat Alloh subhanahu va taoloning Ar-Rahman ismidan o'zi risolat chiqadi. Yoki iyyaka na'budu va iyyaka nasta'indan risolatga dalolat bor. Chunki ibodat o'zi nima degani? Ibodat qilishlik o'zi fitriy hammada bor bo'lgan narsa. Alloh taoloni yaxshi ko'rish, Alloh taolodan qo'rqish, Allohga shukr qilish bu fitriy bu. Ya'ni fitriy degani hammaning qalbida bor o'zi. Hamma odam Alloh taoloni yaxshi ko'radi, Allohdan qo'rqadi, Allohga shukr qiladi, lekin qanday qilib ibodat qilishlikni payg'ambar o'rgatmasa hech kim bilmaydi. Masalan, 5 vaqt namoz o'qishlik va namoz o'qishlikning tartibi,
oddiy tahorat, masalan g'usul, tahorat, buni payg'ambar o'rgatmasa biz bilmasdik buni. Tayammum masalan, ibodatni turlarini hammasi, ro'za buni odoblari, haj buni odoblari. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam haj qildilar va aytdilarki, xudu anni manasikakum, ibodatlaringni mendan o'rganinglar dedilar. Ya'ni bunga risolat bo'lmasa bo'lmaydi. Iyyaka na'budu va iyyaka nasta'in o'zi risolatga dalolat qiladi. Men ya'ni ochiq-ochiq dalolat bo'lganlarini aytib aytayapman. Yana bir dalolat, risolatga dalolat, ihdinas sirotal mustaqim sirotal ladina an'amta alayhim g'ayril mag'dubi alayhim valad-dollin. Mana bu risolatga dalolat qiladi, chunki odamlar o'zi 3 toifa. Bir toifa bor, haqni biladida amal qilmaydi. Bular g'azabga uchragan odamlar. Bular yahudlar misol bo'ldi bunga. Ikkinchi toifa bor, haqni bilmaydi, amal ham qilmaydi. Bular zalolatga ketganlar, nasorolar. Uchinchi toifa odamlar haqni biladi va amal qiladi. Demak, haqni kim orqali biladi? Kim o'rgatadi odamlarga haqni? Rasul o'rgatadi. Ya'ni bir qancha vajihlardan Fotiha surasida risolatga dalil bor. Qiyomat kunini hujjati kelgan. Maliki yawmiddin. Yawmiddin degan jazo degani. Ya'ni shuni o'zi odamlarga yetadiki, jazo bor, bir kuni eslab qo'ygin, jazo bor deganini o'zi yetadi odamlarga. Yawmiddin, yawmul jazo, har qanday qilgan ishingizga, har qanday gapirgan gapingizga bitta-bitta savol javob berasiz. Mana shu ma'nolarni o'zi katta-katta ma'nolar yig'ishtirib qaraganda, shuning uchun ham biz o'zimiz guvohi bo'lamizki, Fotiha surasi Ummul Kitob ekanligini. Ummul Kitob, ya'ni butun mana shu Qur'ondagi asosiy ma'nolarni hammasi Fotiha surasini ichiga kirgan. Inshaalloh bu Fotiha surasi haqidagi qisqacha aytmoqchi bo'lgan narsalarimiz edi. Bugun biz o'tadiganimiz Qul a'udhu bi robbil falaq va Qul a'udhu bi robbin nas. Suralarni, kichik suralarni tafsiridan o'rganamiz. Keyin inshaalloh vaqtimizga qarab turib kattaroq nimalarga o'tamiz, mavzularga. Chunki bu kichik suralar har kuni o'qilinadi. Har kuni, har namozda kerak bo'lsa biz o'qiymiz. O'sha uchun biz bu suralarning ma'nosini bilib qilsak, yana ham maqsadga muvofiq bo'ladi. Agar o'qisak. Bu ushbu sura, ikkita sura bugun o'rganadiganmiz. Qul a'udhu bi robbil falaq, Falaq surasi va An-Nas surasi deyiladi. Bu ikkala surani nozil bo'lishligida fuqaholarda, ulamolar o'rtasida ixtilof bor. Tafsir ulamolarida ixtilof borki, Makka da nozil bo'lganmi, Madinada nozil bo'lganmi? Jumhur a'immalar Makka da nozil bo'lgan. Ikkala sura ham Makka da nozil bo'lgan. Xuddiki Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga Makka da nozil bo'lgan boshqa oyatlar kabi inna kafaynakal mustahzi'in, masxara qiluvchilarga biz sizga kifoya qilamiz ey Rasululloh. Vallohu ya'simuka minan nas. Alloh sizni odamlardan asraydi degan oyatlar. O'sha oyatlarga o'xshagan oyatlar bular ham. Ya'ni Alloh subhanahu va taolo bilan panoh tilash, butun hamma yomonliklardan panoh tilashlik. O'zi Makka sura, Makka da nozil bo'lgan suralarni alohida bir ajralib turadigan bir tomoni bor. Hozirgi kunda Alloh alam, men shunday o'ylaymanki, bugungi kunda biz uchun eng yetishmaydigan narsa o'sha ma'no yetishmaydi bizga. Hatto Umar roziyallohu anhu Madinaga borganlarida sahobalar chaqirib turib, kelinglar bir iymonlashaylik, Makkadagi holatni eslaylik deb Makkani eslab huzur qilgan o'shanda. Bo'lmasa Madinada islom izzati eng aziz bo'lgan payt Rasululloh bilan namoz o'qib turibdi. Har namozni 5 vaqt namozni Rasululloh bilan masjidda o'qishadi. Butun rohat hamma joy. Lekin Makkani sog'ingan. Makkada bo'lsa, Ka'ba atrofida 360 ta but bor edi. Fohishalar ochiqchasiga fohishalik qilardi. Abu Jahlning hukumati edi yerda. Nima bordi? O'zi Makkada roza tutish yo'q edi. Makkada zakot yo'q edi, haj yo'q edi. Namoz 7-chi Mirojda, Isro Miroj kechasida namoz vojib bo'ldi. 7-chi biyasani 7-chi yilida. Ungacha namoz ham yo'q edi. Lekin nima bor edi? Iymon bor edi. Alloh bilan banda o'rtasidagi bog'liqlik bor edi. Mana shu lazzatni sahobalar Madinaga borgandan keyin ham sog'ingan. Makka suralarini asosiy ma'nosi mana shuni o'rgatadi bizga. Bu dinni, iymonni asl negizi mana shu narsa. Allohni tanish va Alloh subhanahu va taologa bog'lanishlik odam. Hozir biz mana shu o'rganadigan suralar asosan shu ma'nolar atrofida aylanadi. Alloh subhanahu va taoloni robligi bilan sig'inishlik. Rob, kecha biz aytgan edik, asosan rob degani xoliq degani va malik va mudabbir va alim. Mana shu 4 ta rukunni atrofida ma'noda jamlashadi rob kalimasi.
ya'ni rob bo'lgandan keyin u rob yaratuvchi va podshoh ega va boshqaruvchi va alim biluvchi. Qolganlari shuning ichiga kiradi. Isloh qilish, masalan, kerak narsalarni berib turishlik, bular hammasi mana shu to'rtta narsani ichiga kiradi. Alloh subhanahu va taoloni biz rob deganda parvardigor, biz o'zbekchasiga parvardigor deymiz. Egasi degani. Egasi deganda bizni zihnimizga kelsinki birdan yo'qdan bor qilgan, yaratuvchi va boshqaruvchi va podshoh, mudabbir, malik va alim biluvchi zot degani. Hamma narsani Alloh subhanahu va taolo biladi, tafsilotlari bilan biladi. Hozir kimni ichida nima o'tib turgan bo'lsa Alloh biladi uni. Munofiqlarning nifoqini Alloh subhanahu va taolo biladi. Ularni qalblarini to'rida yashirib qo'ygan narsalarni Alloh biladi. Alloh shaytonning ichidagi illatini bildi Alloh subhanahu va taolo va o'sha narsani shunday voqelikda ro'yobga chiqardiki, odamga sajda qilgin dedi, sajda qilmadi. Mana shu uni illati mana shu joyda shundoq pand berdi. Hammada bor bo'lgan narsa mana shu holat. O'shuning uchun ham inson o'zini doim tekshirib yurish kerak qalbini. Agar qalbda bir kasallik kelib qoladigan bo'lsa, vaqtlar shunday bir o'rinlar keladi. Iqtisoddami yoki bir siyosatdami, Alloh odamlarni shunday tashab qo'ymaydi. Ma kana Allohu liyadhara al-mu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Alloh taolo mu'minlarni shunday holatda tashab qo'ymaydi, xabis bilan toyibni ajratmasdan qo'ymaydi. Allohning sunnati bu. Odamlar o'ylaydi, xotirjam, qayda xotirjamlik bor ekan, qayqa qochsam ekan deydi. Xotirjam bo'ling, xotirjamlik yo'q. Chunki Alloh odamlarni tinch holatga qo'ymaydi. Maqsad nima? Xabis bilan toyibni, yaxshi bilan yomonni ajratishlik. Bu hayot mana shu uchun qurilgan. Hayotdan maqsad shu o'zi. Alloh bu dunyoni yaratdi, nima uchun? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Imtihon qilishlik uchun Alloh taolo yaratdi. Qisqasi Alloh subhanahu va taoloni Rob ismi bilan sig'inishlik bu. Bu surada ikkita muborak sura nozil bo'lishligi Makkada nozil bo'lgan deb jumhur ayyimalar aytgan, ba'zi ayyimalar, ba'zi tafsir ulamolari aytganki, Madinada nozil bo'lgan. Nozil bo'lishligining sababi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sehr qilingan. Oysha radhiyallohu anha aytadilar, Rasulullohga sehr qilindi. Labid ibn al-A'sam degan bir yahudi bo'lgan, sehrgar odam bo'lgan va uni qizlari bo'lgan, qizlari ham sehrgar bo'lgan hammasi. Shunda Rasulullohga xizmat qilib yuradigan bir yahud bola bor edi. O'sha yahud bolani aldab ular qiziqtirib, Rasulullohni sochlarini taraganda tushib qolgan sochlarini va taroqlaridan bir qancha siniqlarini olib kelib berishlikni ular talab qilgan. U sekin-sekinlik bilan Rasulullohni sochlaridan tolalardi va o'sha taroqda singan nimasini, tishlarini olib borib bergan. Keyin uni o'zlarining sehrlari bilan ipga tuyib, xurmoni, erkak xurmoni, xurmo ikki xil bo'ladi. Ayol xurmo bor, erkak xurmo bor. O'sha erkak xurmoni gullidan olib, ayol xurmoni chaynatishadi. Erkak xurmo o'zi hosil bermaydi. Uni shu uchun ular ekishadi. Bog'larda bitta nima erkak xurmolar bo'ladi, uni gullidan olib turib, ayol xurmolar chaynatadi. O'sha erkak xurmoni gul kosasini ichiga uni qanaqa qilgan Alloh biladi. Endi shu xabarlarda shunday kelgan. Taroq va soch taragandagi tushgan Rasulullohning sochlarini o'sha gul kosa bilan qo'shib turib va 11 ta tugun qilib turib, sehr qilib turib bog'lab, Madinadagi bir quduq, Madina chekkasida bir quduq bo'lgan, o'sha quduqni oyoq qo'yadigan toshini tayiga tiqqan olib borib. U tosh quduqning ichida. Ya'ni quduqni tozalash uchun tosh tashab qo'yilgan. Ba'zidan suvlarini tozalash uchun bir ehtiyoj uchun qo'yilgan tosh, o'sha tosh tayiga qo'yishgan. Rasulullohga haqiqatan Allohning izni bilan mana shu sehr ta'sir qilgan. Bir narsalarni qilganday xayoli, qilmasa ham qilganday xayol qilgan. Masalan, ahliga qo'shilmasa ham xuddi xayoliga qo'shilganday bo'lib qolgan. Ba'zi rivoyatlarda bu 1 yil davom etdi, lekin sahihrog'i 6 oy davom etdi deyilgan ekan. 6 oy davom etgan, keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir kuni namoz o'qidilar, tahajjud o'qib turib Alloh taolodan so'radiki, bu nimaga bunday bo'lyapti deb. Allohdan buni fatvosini so'radi deb kelgan nimalarda. Nima bo'lyapti bu deb so'raganlar so'rab o'shanda uxlab qoldilar Rasululloh. Uxlaganlarida tushlarida ikkita farishta keldi. Bu Jabroil bilan Mikoil. Ya'ni bittasi Rasulullohning bosh tarafida, bittasi oyoq tarafida turib, bu kishiga nima bo'lgan desa, bittasi bunga sehr bo'lgan degan. Kim sehr qilgan deganda, Labid ibn al-A'som qilgan deb bir-biringiz biri so'rab, ikkinchisi javob beryapti. Rasululloh eshityapti buni.
Labid ibn al-Asam qilgan, nimaga qilgan deganda haligi narsalarni aytgan. Taroq va uni tishiga va sochdan soch tarashda tushgan soch tolalarini erkak xurmoni gulkosasiga qo'shib ipga tuyib o'sha falon quduqni ichidagi toshni tagida o'digan. Keyin Rasululloh turganlaridan keyin Alini va Ammorni yuborganlar borib turib haligi narsani olib kelgan. Olishda o'zi qarisa quduqni suvi xuddi xinoni suvidek qizarib ketgan bo'lgan. Aynib ketgan bo'lgan. Ungacha o'zi ular kelguncha Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga qulozu bi robbil falaq, qulozu bi robbin nas nozil bo'ldi. Rasululloh aytdilarki, meni buni davosi o'zi menga nozil bo'ldi dedilar. Har oyatni o'qiganlarida bitta tugun yechildi. Bitta tugun yechildi. 11 ta tugunga 11 ta oyat. Qulozu bi robbil falaq 5 oyat, qulozu bi robbin nas 6 oyat, 11 oyat. Mana shunga nozil bo'lgan deb aytishgan. Lekin jumhur ulamolar, mufassirlar buni Makkada nozil bo'lgan deb aytishgan. Allohu alam, balkim Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'sha aynan uni sehrga o'qish kerakligini Madinada aytilgan bo'lishligi mumkin. Lekin bu Makkada nozil bo'lgan deyilgan. Makkada bo'lib ham bu Fil surasi bilan Quraysh surasidan keyin nozil bo'lgan. Inshaalloh Fil surasini biz ma'nosini o'rganganimizda ham xuddi shu ma'no o'rganiladi. Alam taro kayfa fa'ala robbuka, o'shanda ham robbuka deb kelgan. Qara seni Robbing qanday qildi? Qanday qilib turib himoya qildi? Qanday qilib turib ashabul filni qaytarib yubordi? Bunga hech qanday odamlarni bu yerda bir roli nimasi o'rni yo'q edi bu yerda. Kuchi yo'q edi odamlarni qaytaradigan. Fil surasi ham xuddi shunday. Yoki li ila fi quraishin ila fihim rihlatash shita'i va sayf. Faliyabudu robba hadzal bayt. Rob deb unda ham Alloh taoloni robligini tanishtirgan. Xullas Makkada nozil bo'lgan suralar Alloh subhanahu va taoloni robligini qalblarga o'rnashtiradi. Hozir bizga mana shu narsa yetishmaydi. Alloh Robbimiz ekanligini biz his qilishimiz kerak. Masalan, surani boshidan qarang, Alloh taolo aytayaptiki, "Qul a'uzu bi robbil falaq." Qul a'uzu bi robbil falaq. Falaq Robbisi bilan panoh tilayman deng Rasulullohga, Alloh taolo buyuryapti, ayting shunday deb. Ya'ni falaq deganda mufassirlarning ko'p tafsirlari bor ekan falaqning ma'nosi. Ba'zilar subh degan, falaqdan maqsad subh degan. O'zi asli falaq hamma narsa falaq bo'ladi deb ham aytgan. Chunki falaq o'zi yorilish, yorishish degani, yorilish. Subh yorishadi. O'zi osmon va yerni yaratilishligi ham yorilish bilan bo'lgan. Ya'ni Alloh taolo aytadiki, osmon va yerlar bir-biriga yopishgan edi, uni Alloh taolo ochdi. Anna samawati wal arda kanata ratqan fa fataqnahuma. Ularni biz ochdik degan. Hatto odamni yaratilishligi ham bu o'sha yorilishlik bilan bo'ladi. Erkakning urug'i ayolning urug'ini borib yoradi. Mana hozir YouTube'larda bor bu insonni paydo bo'lish nimasi juda mashhur bo'lib ketgan. Erkakning urug'i juda katta tezlik bilan borib o'sha ayolda bo'yayizasi deyiladi, o'sha nimasini urug'ini borib turib yoradi. Mana bu insonda aslisi shu yorilish bilan boshlanadi. Yoki o'simliklarda aslisi yorish bilan boshlanadi. Innalloha faliqul habbi va nawa. Alloh taolo urug'ni yoruvchisi. Demak, bu falq bu falaq degani yorilish degani butun mavjudot degan ma'noda bo'ladi o'shanda. Lekin bir ma'noda falaq bu subh ma'nosida. Robbul falaq degani subhni robbisi. O'zi aslida bizga bu narsa nimagadir men shunday deb o'ylaymanki, ta'sir qilmaydi bir narsa aytsak, tasavvur qila olmaymiz, his qilmaymiz o'shani ma'nosiga yetib bormaymiz. Faraz qiling, masalan, biz qorong'ulikda yashaymiz, yorug'lik yo'q, umuman yo'q. Yo'q, faqat qorong'ulikda hech nima ko'rinmaydi. Hayot bo'ladimi shu turishda? Qorong'ulikda shunday qorong'ulikda qiynalib turgan paytimizda kimdir birov nur bersa bizga, hamma joy yorishib ketsa va o'sha odam nur berganligini hammamiz bilsak. Bu odam kim desa, bu o'sha nurning egasi bu deyilsa qanchalik ta'sir qiladi bizga? Mana oddiy masalan, ilik chiroqlari deb bizni qancha payt sig'intirildi. Chiroqda shamda yuruvdilaring hammasini mana ilich bo'yamiz chiroq olib nima qilib chiroq yoqib bu elektr nimalarini olib keldi. Nurga chiqdik biz. O'sha nur bilan sig'intirgan odamlarni. Ismi mana shu nimalarni yorug'likni ismini nima derdik? Ilich chiroqlari derdik. Bu bir sig'intirishlikda bir yo'li. O'sha narsada ma'nosiga yetib aytilardi lekin. Bu nima degani ilich chiroqlari degani? Biz shamlarda qorong'ulikda yurgan edik, el ich bo'lmagan shu narsalarni olib keldi degani.
bu ma'noni tushunganligi uchun uni ulug'lagan keyin odamlar. Lekin haqiqiy subuqni egasi kim? Nurni egasi kim? Allohu nuru samavati val ard. Yer osmonni nuri Alloh yorishtiradi. Agar Alloh subhanahu va taolo qorong'ulikni bardavom qilib qo'yganda nima bo'lardi? Qul araaytum in ja'alallohu alaykumul layla sarmadan ila yawmil qiyamah man ilahun ghayrullohi ya'tikum bi diya. Agar Alloh taolo sizlarga kechasini surunkalik qilib qo'ysa, sizlarga kim yorug'likni olib keladi? Yorug'likni egasi kim? Alloh. Mana shu narsa bilan Alloh taologa deganda biz sig'inamizki, a'uzu bi robbil falaq. Falaqni robbisi bilan Alloh taolo nom Alloh bilan biz panoh tilaymiz. A'uzu bilan aluzuni farqi bor. Arab tilida la za kalimasi bor, a'za kalimasi bor. Ya'ni a'uzu bor, aluzu bor. Aluzu degani yaxshilikka erishish uchun panoh so'rasangiz, aluzu bo'ladi. Ya'ni bir panoh topish uchun borsangizda so'rasangiz, bu laza bo'ladi. Ammo bir yomonlikdan qochib borsangiz, aza bo'ladi. Tushunarlimi? A'uzu degani bir nimadandir qochyapmiz biz. Kimni panohiga? Robbul falaqni panohiga. Qul a'uzu bi robbil falaq, ya'ni falaqni robbisi bilan panoh tilaymiz. Bu falaqni robbisi Alloh subhanahu va taolo mulkni egasi, koinotni egasi. O'zi aslida rob kalimasini o'zidan biz shuni tushunamiz. Robni rububiyatni asl rukunlari to'rtta ma'noda jamlanadi dedik-a. Bular xoliq va mudabbir, boshqaruvchi va malik va egasi va to'rtinchisi alim, biluvchi degani. Mana shu robbul falaq degani o'zi falaq bu xos ma'noni umum ma'noga qo'shish degani. O'zi rob deyilsa o'zi hamma narsaning egasi degani. Yana ham bizga yetib borishlik uchun falaqni robbisi yana ham xoslashtiraversa bizga yetib kelaveradi. Masalan, xos sizni o'zingizga gapirilsa, masalan siz bir kasal bo'layotgan paytingizda sizga shifo bergan bo'lsa Alloh taolo, sizga aytganda sizga shifo bergan Robbing nomi bilan desa qanchalik bo'ladi sizga? Eslaysizlar, haligi 3 ta odamni Alloh taolo imtihon qilganda, pesti, ko'zi ko'r va kal bo'lgan odamni. O'shanga farishta kelib so'raganda, senga shunday bir narsalarni bergan Robbing nom bilan so'rayman deb aytgan. Lekin ularga ta'sir qilmagan, esdan chiqib ketgan. Xullaski, Alloh subhanahu va taolo mana shu ya'ni so'z o'zini kalom bilan boshlaydi. A'udhu bi robbil falaq min sharri ma xalaq. Alloh yaratgan narsani yomonligidan. Ma kalimasi bu umum kalimasi. Hattoki shunchalik umumligidan, buni mubhamligidan Sibavayh o'lish paytida so'ragan ekan, ma'ni ma'nosini deganda shuni bilmay o'lib ketyapman degan ekan nahv olimi. Hatto shunchalik mubhamligidan bu hamma narsaga, noaniq narsaga arablar ma kalimasini ishlatadi. Masalan, uzoqdan bir narsa ko'rinsa ma haza deydi. Bu nima bu? O'zimizda nima deb ishlatadi. Masalan, nima degan narsa hamma narsaga ishlatiladigan narsa umum kalimasi bu ma kalimasi. Min sharri ma xalaq, Alloh yaratgan narsani, hamma narsani yomonligidan, nima bo'lsa ham, zaharlik narsa bo'ladimi, chaqadigan narsa bo'ladimi, tishlaydigan narsami, sizga qanaqangi zarari mumkin bo'lgan narsa bo'lsa, nimadan qo'rqasiz siz? Qamalishdan qo'rqasizmi, yo boshqa narsadan qo'rqasizmi, sovuqdan qo'rqasizmi, issiqdan qo'rqasizmi, och qolishdan qo'rqasizmi, nimadan? O'sha narsani yomonligidan Robbul Falaq bilan panoh tilayman deb ayting. O'z-o'zidan qarasangiz, bunchalik darajada katta panoh so'rash, shuning uchun ham Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar: "Ma ta'awwaza muta'awwizun bi mislihima." Hech qachon shularchalik, mana shu qulozi bi robbil falaq bilan, qulozi bi robbin naschalik hech narsa bilan panoh so'ramadi hech kim degan. Ya'ni eng katta Alloh taolodan panoh so'rash mana shu. Shuning uchun ham ertalabki zikrlarda ham bor bu, kechqurungi zikrlarda ham bor, uxlashda ham bor bu. Ya'ni qulozi bi robbil falaq, qulozi bi robbin nas azkorlarni ichiga qo'yilgan. Chunki ma'nosi juda katta ma'nolarni ifoda qiladi. Qul a'udhu bi robbil falaq min sharri ma xalaq va min sharri ghosiqin idha waqab. Ghosiqin idha, ghosiq kalimasi bu layl kechasi deyilgan. Ya'ni kechasi idha waqab idha dakhal. Ya'ni agar kechasi kelsa, shu kechani yomonligidan panoh tilayman. Nima uchun? Shu kecha chunki kechasini ichida ko'p yomonliklar bo'ladi. Bunda ulamolar aytadi, har xil viruslar tushadi deydi kechasida. Yoki kechasida o'g'irliklar bo'ladi, qotilliklar kechasida bo'ladi va kechasida har xil hayvonlar
hujum qilishligi kechasida bo'ladi va kechasi inson ojiz bo'ladi. Kunduzidan ko'ra kechasida odam ojiz bo'ladi. Ko'rmaganligi uchun va o'g'rilar uchun ham kechasi fursat bir holat ular uchun. Chunki odamlarning g'aflat holati. Mana shu holatdan Alloh taolo nomi bilan panoh tiling. Inshaalloh Allohdan panoh tilagan odamni Alloh taolo hech qachon shunday tashlab qo'ymaydi. G'osiq kalimasida ham juda ko'p gaplar bor ekan. G'osiq nima deganda? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Oysha onamizga aytgan ekanlarki, oyni g'osiq deb aytganlar. Panoh tilagin shundan deb. Oyni, chunki oy to'lin oy bo'lgan paytda ko'pincha ko'p jinoyatlar mana shu oy to'lin bo'lgan paytda bo'lar ekan. Oy to'lganda odamni qon aylanishligi oyni nuri bilan ta'siri bor ekan shuni. Shuning uchun ham mana agarda bir hisobotlar bilan qaralinganda aksar qotillik, jinoyatlar oy to'lin bo'lgan paytda bo'lgan. Va shu oy to'lin bo'lganda roza tutishlik ham shuni bir hikmatlardanki, odam roza tutsa, o'sha roza odamni nimasini qonni aylanishligini pasaytiradi. Aynan oy to'lin oy bo'lgan 13-chi, 14-chi, 15-chi kechalarda. Vallohu alam, ya'ni bu bir ma'noda o'sha g'osiq deganda shu ma'nosi ham bor ekan. Va min sharri g'osiqin idza qa va min sharri naffazati fil 'uqad va tugunlarga puflaydiganlardan tugunlarga puflaydiganlarni yomonligidan panoh tilayman. Tugunlarga puflaydigan naffasat bu ayollar sig'asida kelyapti. Arab tilida naffasat arab til ayollarga ishlatiladi. Nima uchun ayollarga ishlatilayotgan narsa aytilgan? O'zi oyatni bu sababi nuzuliga qarasak ham Labid ibn Asamning qizlari sehrgar ayollar bo'lgan. Ular tutgan tugunlaridan yomonligidan panoh tilash bo'lyapti. Ya'ni o'sha sehrgarlarmi bu yerda maqsad? Yoki bo'lmasa o'zi aslida sehrgar erkak ham bo'laveradi, ayol ham bo'laveradi. Ba'zilar aytgan ekanki, ayol sehrgarni sehri erkaklikidan ko'ra kuchlik bo'ladi. Chunki qanchalik darajada iflos bo'lsa, sehrgar shuncha sehri o'tkir bo'ladi. Bu haqda sehr haqida agar gapirilganda, inshaalloh buni Baqara surasida kelganda o'z o'rnida gapiramiz. Vattaba'u matatlu shayatinu ala mulki Sulaymon oyatini tafsirida batafsil inshaalloh sehr haqida suhbat bo'ladi joyida. Sehrgar qanchalik darajada iflos va yomon bo'lsa, shuncha sehr kuchli bo'lar ekan. O'sha uchun Qur'onni olib najosat bilan yozadi sehrgarlar. Qur'onni olib najosat bilan, mani bilan yozadi, axlatlarga tashlaydi, teskarisiga yozadi. Mana sehr kalimalarini olsangiz, oyatlar teskarisiga yozilgan bo'ladi va hayz qoni bilan yozilgan bo'ladi ko'pincha. Qanchalik darajada iflos bo'lsa, shunchalik darajada uni sehri o'tkir bo'lar ekan. Chunki shaytonlar ular shunchalik bir qanchalik unga ibodat qilsa, sohirlar qanchalik shaytonlarga ibodat qilsa, ular shunchalik uni ishini qilib beradi. Mana bu narsada ayollarga yetolmas erkaklar degan. Ya'ni ayol sehrgarlar o'ta iflosligi erkaklardan ko'ra yomon bo'ladi deb aytganlar bo'lgan. Bu ham bir gap. Ba'zilar aytishganki, nafasat degani bu yerda ayol sehrgarlar emas, xobis nafslar, ya'ni nafasa o'zi kalimasi puflash degani. Nafsun degani puflash. Sehr qilib turib o'sha tugunlarga puflash. Arab tilida nafx bor va nafs bor va tafil bor. Ya'ni nafx degani puflash degani fudib. A bundan ko'ra kuchaysa nafs bo'ladi. Nafasat o'sha suflab haliga o'qigan paytda suflaydi. Lekin og'zidan so'lak chiqmaydi. Agar og'zidan so'lak chiqarsa, tafil deyiladi bu. Lekin odatda ko'proq sehrgarlar o'sha suflaydi. O'zining sehrli kalimalarini o'qib, o'sha tugunni tugib, o'sha tugunga suflaydi. Ana shu suflaydigan xobis nafslar degani bu. Bu xobis nafs muannas kelgandan keyin nafs o'zi muannas, bunga erkak ham, ayol ham sehrgarlar emas kirib ketadi. Bularning hammasining yomonligidan panoh tilayman. Va min sharri naffasati fil 'uqad, tugunlarga puflaydigan o'sha sehrgarlarning yomonligidan panoh tilayman. Va min sharri hasidin idza hasad, va hasad qiluvchini hasadidan panoh tilayman. Hasad qiluvchidan panoh tilayman demayapti-da. Va min sharri hasid desa, hasad qiluvchidan panoh tilayman degani bo'ladi. Idza hasad degani agar hasad qilsa, bu deganiki o'zi hasad juda ko'p odamlarda bo'ladi. Ko'z tiyish va hasad ko'p odamlarda bo'ladi. Lekin hasadi bo'lgan bilan hasad qilmaydi ko'p odam. Hasad qachon amalga o'tsa, yo bir ish harakat bilan,
yo so'z bilan agar amalga o'tsa bu yomonlik keltiradi. Ana shundan panoh tilinyapti. Hozir biz agar qaraydigan bo'lsak, Alloh taolo bizga o'rgatgan bu narsalarni hammasi yomonliklar. Qul a'udhu bi robbil falaq min sharri ma xalaq. Alloh yaratgan narsani hammasini yomonligidan. Va min sharri ghosiqin idza waqab, kechasini yomonligidan. Va min sharri naffathati fil uqad, va tugunlarga puflaydigan sehrgarlarning yomonligidan panoh tilayman. Va min sharri hasidin idza hasad, va hasad qiluvchini hasadidan panoh tilayman. Mana bu narsalar hammasi bir yomonliklar, odamlarga o'zi bilmagan holatda insonga kelayotgan yomonliklar. Siz g'aflatda bo'lasiz, siz ko'rmaysiz uni, bilmaysiz. Masalan, kechasi kelayotgan yomonliklar ham o'sha virus bo'ladimi yoki boshqa narsa bo'ladimi, insonga g'aflatda keladigan narsa. Biz ulardan Alloh nomi bilan panoh tilaymiz. Xuddi shunday sehrlar ham, xuddi shunday hasadchini hasadi ham, ko'z tiyuvchini ko'zi ham odam o'ylamagan joydan odamga keladi. Ko'z tiyuvchini ko'zi ham xuddi shu panoh ichiga kiradi. Ko'zdan panoh tilashga ham mana shu oyat, mana shu sura ko'z tiyishdan ham panoh bo'ladi. Allohni izni bilan hasadchini hasadidan panoh bo'ladi va sehr qiluvchini sehridan panoh bo'ladi. Bularning ichida eng yomoni sehr qiluvchini sehri. Ko'z tiyuvchini ko'zidan, hasad qiluvchini hasadidan ko'ra yomoni sehr qiluvchini sehri yomon. Lekin bular Allohni izni bilan inshaalloh bu panoh tilagan odamga albatta panoh bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo shunday zotki, Alloh Karim, Akramul Akramin bo'lgan zot va Alloh Rob bo'lgan zot. Rob hech qachon Robga iltijo qilib borgan odam tashab qo'ymaydi. Biz g'ofil bo'lmasdan mana shu sura bilan doim panoh so'rab yurishimiz kerak ekan. Va hasaddan panoh tilashligimiz kerak. Bu hasaddan hech kim qutulmaydi bundan. Hasad bor bu odamlarning ichida, asosiy odamlarning ichida yemirib kemirib yo'qotayotgan narsa mana shu hasad bo'ladi. Ulamolarning ichida bir-biriga qilayotgan ishlari hasad bo'ladi. Podshohlarda bir-biriga qilgan dushmanligi, boylarda bir-biriga qilganligi, kimga qarang hasad bilan. Hattoki aytilinadiki, osmonda eng birinchi qilingan ma'siyat hasad bilan bo'ldi, yerdagi eng birinchi ma'siyat hasad bilan bo'ldi. Osmondagi ma'siyat shaytonni odamga sajda qildiganda sajda qilmayman deganligi. Sajda qilmayman dedi. Nima uchun? Odamga hasad qildi. Alloh subhanahu va taolo insonni ikrom qilib, odamni yaratib, unga ilm berib, farishtalarga o'rgatmagan narsalarni o'rgatib, hatto farishtalarni hammasini shunga sajda qilinglar deb buyurganda shaytonning hasadi keldi. Hatto u ochiq Alloh taolaga isyon qilib gapirishgacha bordi, men qilmayman bu ishni dedi. Ana xoyrun minhu, men bundan ko'ra yaxshiman dedi. Osmonda qilingan birinchi ma'siyat sababi hasad bilan bo'ldi va yerda Alloh taolo yerda odamlarni tushirgandan keyingi birinchi ma'siyat Qobil bilan Hobil o'rtasidagi mojaroda Qobil Hobilni o'ldiradi. O'shanda ham o'ldirishligini sababi hasad bo'lgan. Alloh taolo Hobildan qabul qildi, Qobildan qabul qilmadi. Keyin u ko'rolmasdan hasad qilib o'zini ukasini o'ldirdi. Asosan qarang, shunchalik darajada odamni yemirib kemiradigan narsa, amallarni yo'qotadigan narsa hasad bo'ladi. Hasad qiluvchi o'zi bilmagan holatda Alloh subhanahu va taologa isyon qilgan odam u. Masalan, bir ne'matni ko'rgan paytda o'zi hasadni, o'zi ma'nosi bir ne'matni yo'qotishligini xohlash, yo'qolishini xohlash degani. Havas degani u ne'matni menda ham bo'lishligini xohlasam, men havas bo'ladi. Masalan, bir odamda bir ne'matni ko'rsangiz, keyin shu ne'mat menda ham bo'lsin desa, bu havas bo'ladi. Ammo shu ne'matni yo'qolishligini xohlasa, bu hasad bo'ladi. Bu hasad qiluvchi odam Alloh subhanahu va taoloni taqdiriga teskari kelgan odam bo'ladi. Chunki Alloh taolo o'zi xohlagan odamiga xohlagan ne'matni beradi. Hatto yahudlar hasad qilganligi uchun Rasulullohga ergashmadi. Hasadam min indi anfusihim. Alloh taolo ularni dardini aytdiki, kasalligini. Ular Rasulullohga nima uchun ergashmadi? Hasad uchun. Nega unda ular Bani Ismoildan chiqadi-da, Bani Ishoqdan chiqmaydi deb Bani Ismoilga bular hasad qildi. Abu Jahl Rasulullohga iymon keltirmaganligini sababi hasad edi. Buni ochiq o'zi aytgan. Ochiq aytgan, biz bularni bilan degan Bani Hoshim bilan biz mana shunda xuddi musobaqadagi otdek musobaqa qilardik yaxshiliklarda degan. Hojilarga bular suv bersa, biz Ka'bani, Ka'ba poshini yopardik degan. Ular boshqa ish qilsa, biz boshqa ish qilardik. Mana shunday musobaqa bo'lib turgan paytda ular bizdan payg'ambar chiqdi deb o'tiribdi degan.
qanday yetishamiz bunga degan. Vallohi bunga endi o'lguncha dushmanchilik qilamiz degan. Qarang, haqni ko'rgan, bilgan, lekin hasad qo'ymayapti. Ana shunday narsa hasad. Mana shundan panoh tilaymiz, bu hasad qilishlik. Hasad qiluvchi o'zingiz bo'lishingiz ham mumkin. Hasad qiluvchi o'zingiz bo'lishingiz ham mumkin. O'zingizdan ham panoh tilayapsiz. Hasad qilishdan panoh tilash bo'ladi bu. Yoki sherigingiz sizga hasad qilishi mumkin. Boshqa bir dushmani sizga hasad qilishligi mumkin. Muhimi bu va min sharri hasidin, bu nakra kelyaptimi? Hamma hasad qiluvchi qanday bo'lsa ham, hasad qiluvchi bo'lsa o'shaning yomonligidan panoh tilayman degani. Keyingi surani keyingi darsda qilarmiz. Alloh nasib qilsa, Alloh taolodan so'raymizki, Allohim darslarimizni davomliga barakotli qilsin. Alloh taolo Qur'on ma'nolarini yaxshi o'rganib, hayotga tatbiq qiladigan xolis mu'minlardan qilsin. Hada ma'lam. Robbuna ta'ala a'la va a'lam. Subhanakallohumma va bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Sallallohumma barik ala abdika va nabiyika Muhammadin alayhi salatu vas salam. Wassalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.